aynan Ashura kuni oilasiga kengchilik qilib berish nima ekanligini quyidagi hadis sharifdan yana ham yaxshiroq tushunib olamiz. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqabah wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik a'zamuha ajran alladhi anfaqtahu ala ahlik rawahu muslim. Payg'ambar alayhisalom aytdilar, Alloh yo'lda qilgan bir dinor infoqing, qul ozod etish uchun qilgan bir dinor infoqing, miskinga qilgan bir dinor sadaqang va ahlinga qilgan bir dinor nafaqang, bularning ichida savobi eng ulug'i ahlinga qilgan nafaqangdir, deyaptilar. Demak, Allohning yo'liga qul ozod qilishga va bir miskinga va ahliga qilingan xayrotlar, nafaqalarning ichida eng ulug'i kishining ahliga bo'lgan nafaqasi hisoblanadi. Shuning uchun Sufyon tomonlardan, Sufyon as-Savriy va Ibn Uyayna tomonlardan rivoyat qilinyaptiki, musulmon olamining urfi shu Ashura kuni ahli ayolining kamchiligini butun qilib qo'yish, uyda ro'zg'orini butun qilish, bolalarning ust boshini butun qilish aynan savob talabida qilinsa, inshaalloh karim yilning qolgan qismi davomida Alloh subhanahu va taolo barakani hamroh qilar ekan. Sufyon Savriylar, Sufyon Uaynalar ulug' zotlar. Ular aytishadiki, biz buni 60 yildan beri, 40 yildan beri tajriba qildik, ammo har yili shunday bo'lganini ko'rdik. Biz ham agar savob talabida shu ishni qiladigan bo'lsak, inshaalloh albatta xayr barakasini ko'ramiz. Ba'zi ishlarga bog'lab ba'zi bir ishlarni qilyotamiz, lekin mana buni ham qilib ko'raylikchi. Ashura kuni aynan Muharramning 10-chi kuni, inshaalloh yil davomida oilamizda, ro'zg'orimizda bo'ladigan barokatni kuzatamiz bemalol karim.